Rahmat. Assalomu alaykum, Kerak Avto savdo подписчик lari, sog'amonmisizlar? Yana navbatdagi savdomiz 2025 yil 14-ida chiqadi bu. Bu 16simi? 13 kuni chiqqan, 13 kuni. Cobalt'imiz Style variant 160 million so'ma. Yana o'zimizni Pitnakdan Ahunboboyevga ketish yo'lini buyog'ini Sheyxga qarab bitiladi, buyog'ini Ahunboboyevga bitiladi. Rahmatjona 160 million so'm pula naq pula berdim, shitirra. Rahmatjon, tabriklaymiz. Rahmat. To'ylar amin. Rahmat, rahmat. Mashina ko'rdingmi? Oy, rahmat sizga. Haqiqiy toza vaj berdim sana uka. Oy, kelaverasizlar Kerak Avto savdo. Savdodan mamnunmisan? Oy, rahmat. Yaxshi. Ota onalardan yana sovg'a teatrlar bu yoqda o'tiribdi, ular biza tushmayli dedilar. Kelaverasizlar, hamma turdagi mashinalarimiz bor. Hamma xil savdo bo'ladi. Barter, sarter hammasi bor. Xudo xolasa, Cobalt'imizni yangilari bor. Qaralar ham odam chiqarib berish variantlarimiz yo'lga qo'yayapmiz, xudo xolasa tez. Kelaverasizlar.